Sobiq Sovet Ittifoqining Gorbachev prezidentligi davrida xalqaro maslahatchi bo'lgan yozuvchi Vladimir Fedorovskiy Yevropa, AQSh va Rossiya o'rtasidagi aloqalarning yangi yo'nalishidan xursand ekanini bildirdi. Uning fikricha, ular islomga qarshi jahon urushida tengi yo'q ittifoqchilar bo'lib hisoblanadilar. Bu haqida Le Tempers'ning 24-noyabrda chop etilgan intervyusida aytib o'tdi. Yana u 3-chi jahon urushi ostonasida uzoqlashuvidagi tarixiy imkoniyatni g'arb davlatlari, aftidan Donald Trump, AQShning yangi saylangan prezidenti va Fransua Fiyon, Fransiyaning keyingi prezidenti bo'lishi ehtimoli bor kabi Vladimir Putin bilan yaqinlashishga chaqirayotgan rahbarlarni tanlashga tayyor ekanliklari bilan izohladi. Agar Rossiya o'tgan yili katta kuch bilan Suriya nizosiga aralashmaganida, bugun Jabhatun Nusra Damashqda hokimiyat tepasiga kelgan bo'lar edi. Urush qurbonlarsiz bo'lmaydi. Men Suriyada sulh tuzilishiga ishonaman va umid qilaman, lekin u Rossiyaga yaqinlashish bilan boshlanishi kerak, deya so'zini yakunladi Fedorovskiy. Bu bayonot Suriya nizosining tub mohiyatini ochib berayotgan birinchi bayonot emas. Uning mohiyati esa ikki hazoriy loyiha, islom va dinni hayotdan ajratish pozitsiyasida turadigan kapitalizm o'rtasidagi to'qnashuvdir. Bu o'z turmush tarzini shakllantirishda xalqlar huquqlarini go'yoki tan oladigan demokratiyani maqtovchilarga tushirilgan tarzakidir. Mana, Suriya xalqi o'z aqidasiga ko'ra va islomga muvofiq yashashni istadi. Buning uchun demokratiya davlatlar hatto o'zlarining xalqaro me'yorlarida ham taqiqlangan qurollarni ishga solib, uni o'ldirishga, quvib solishga, ochlik, sovuq va olov bilan tinkalarini quritishga kirishdilar. G'arb ummatdan uni kuch manbai bo'lgan islomiy boshqaruvi, armiyasi va tabiiy boyliklarini yulib oldi. Shundan so'ng ummat himoyasiz qoldi. Unga nisbatan xohlagan ishini qilayotgan jinoyatchi g'arb bilan birga-bir qoldi. Ey quvvat egalari, bu kurashda siz qayerdasiz? Siz g'arb falajlab qo'ygan ummatning eng muhim unsurisiz. Siz bizning oilamiz va birodarlarimizsiz. Biz ham sizning oilangiz va birodarlaringizmiz. Siz ummatga qaytsangiz, kurash islom va musulmonlar foydasiga hal bo'ladi. Har kuni shahidlarning yangi karvoni oldingilarga ulanmoqda. Biz har kuni siz qachon Allohdan qo'rqib, qachon uning dushmanlarini qo'rqitishingizni kutamiz. Biz har kuni qachon Robbingizga tavba qilib, kengligi yer u osmoncha bo'lgan jannatga oshiqishingizni kutamiz. Alloh sizlarga rahm qilsin.